Ko'cha hamisha tasodiflarga to'la. Unda kutilmagan holatlar, voqea va hodisalar sodir bo'lib turadi. Ular esa asosan ehtiyotsizlik qilingan vaqtda ro'y beradi. 2022 yil 11 aprel kuni soat taxminan 21:40 larda Toshkent viloyatining Yuqori Chirchiq tumani Ichki ishlar bo'limiga Bektemir G'azalkent avtomobil yo'lining 86 mahallasi hududidan o'tgan 32-kilometrda yo'l transport hodisasi sodir bo'lganligi haqidagi xabar kelib tushdi. Xabar olingan zahoti voqea joyiga yetib borildi. Voqea joyiga yetib borilgandan so'ng noma'lum transport vositasini boshqargan noma'lum haydovchi tomonidan yo'lni o'ng tomondan chap tomoniga kesib o'tayotgan piyoda 1952 yilda tug'ilgan ushbu hududda joylashgan to'yxonada qorovul bo'lib ishlovchi fuqaroni urib yuborib, unga birinchi yordam ko'rsatmasdan voqea joyidan qochib ketganligi aniqlandi. Piyoda olgan tan jarohatlari oqibatida voqea joyida vafot etgan. Shundan so'ng zudlik bilan qidiruv ishlari boshlab yuborildi. Qidiruv ishlariga jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari ham jalb etildi. Ular bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor qidiruv tadbirlari o'z samarasini berdi. 15 aprel kuni voqeani sodir etishda gumon qilingan haydovchi 1992 yilda tug'ilgan va uning boshqaruvida bo'lgan VAZ-2106 rusumli transport vositasi topildi. 5-6 metr qolganda ko'rdim-da, u ketadi. Shuni yetib borgandan keyin oldimga chiqib qoldi. Urvardim. Qo'rqib to'xtamga ketdim. Eng achinarlisi voqea sodir bo'lgan vaqtda uning yonida yo'lovchisi ham bo'lgan ekan. Qarangki, u ham haydovchini to'xtatish, jabrlanuvchiga yordam ko'rsatish o'rniga haydovchi bilan birga qochib ketadi. Uydan yugurdi. 6 qop, 7 qop, 7 qop yugun bordi, shuni ortdi, G'azalkentga ketvordi. Yo'lda shu qatligini bilmayman, do'ppatdi. Haligi joyda u odamligini men o'zim ham bilmadim. To'xtadi, nima bo'ldi? Ko'raylik, to'xtadi dedim. Qo'ring, o'zim javob beraman dedim. Oynay sinib ketdi-yu bu dedim. Oynay sinib ketdi-ku dedim. Qo'ring, o'zim javob beraman dedi, haydadi. Mayli, o'zing javob bersang dedim. Ertaga dedim, u dedim, o'lib qolib, bu narsa bo'lib dedim, bu narsa bo'lsa dedim, mana sudralib yurmaydi tag'in. Qaraganda o'zingga dedim. Voqea joyidan nomardlarcha qochib ketgan haydovchi jinoyat izlarini yashirish maqsadida avtomobilini tezda ta'mirlab olish rejasini tuzadi. Pul bo'lsa, har qanday qonunlarni chetlab o'tishga shay bo'lgan usta ham ertasi kuni topiladi. Shu mashinani qilib bering dedi. Nima bo'ldi dedim. Shu kuzbar 50 kishi bo'rtib tegib ketdim dedi. Men aytdim, mana prognoz bilasam, yetta bunaqasi bo'lmaydi dedi. Qildirmaydi dedim. Yo'q, hech narsa qilmay bo'rtiga tegib ketdim dedi. Kichkinagina pachaga bordi, pelani ko'tidek. Shuni keyin shunga qaygan soat 10-11larda keldi obyektlarga yaqin. Shuni 40 minutlar ichida qilib berdim. Spravkasi yo'q edi, spravkasi qilishni men bilardim. Uyan spravka olib kelgin deyuvdim, u kichkina joyku qilib bering deb qilib bering dedi, keyin qilib berdim. Jinoyat uni sodir etgan shaxs qanchalik yashirishga urinmasin, baribir fosh etiladi. Bu holatda ham ko'rib turganingizdek shunday bo'ldi. Endilikda mazkur holatga odil sud tomonidan qonuniy hukm chiqariladi. Ammo aybdorlarni bir umr vijdon azobi qiynaydi. Shunday bo'lmasligi esa o'z qo'limizda.